Assalomu hammaga. Biz tez moykadamiz. Hozir aktivniy ximiyani urdik, orqasidan suv sepdik. Endi esa voskimizdan foydalanib, vosk sepib olamiz. Vosk bilasizlar, suv pistoletidan chiqadi. Faqat polni vosk urganimizdan keyin dog'lasa osmos bilan bitta chayvoramiz. Shu bilan mashinamiz tayyor bo'ladi. Mana vosk chiqishni boshladi. Voskni nimaligini ko'pchilik bilmas ekan. Voskni vazifasi ustida suv ushamaydigan. Mana ko'rib turibsizlar, suv sekin tushib ketyapti. Shunaqa izolyatsiya hosil qilib beradi. Bu yomg'irlarda changni o'ziga ko'p ushamasligida juda qo'l keladi. Ular ham foydalanishlaringni tavsiya qilaman. Voskimizni sepib oldik. Ozgina turgandan keyin osmos suv bilan chayib tashlaymiz. Bilasizlar, hozir qish kunida yopishqoq kirlar bo'ladi. Kirlar ketkizish uchun aktivniy ximiyadan foydalanamiz. Effekti qishda juda ham zo'r bo'ladi. Undan keyin oddiy suv bilan chayib tashab, vosk, undan keyin osmos ursalar juda ham foydali bo'ladi mashina uchun. Voskning yana bir xususiyati, artganingizda juda ham oson artib olasiz. Suvni o'zida deyarli ushab qolmaydi. O'shani hisobiga ishlatyapti turgan lattangiz tezda qo'yilib ketmaydi va kuzovdan suvni olishi oson bo'ladi. Agar siz vosk ishlatmagan bo'lsangiz, bitta sinab ko'rsangiz, foydasini juda ham yaxshi bilasiz. Osmos suvini sepishni boshladik. Xudo xolasa, vosk effektini bitta ko'ramiz. Ko'rib turibsizlar, suv ushamasdan birdan oqib ketyapti. Ko'rishdan mumkin. Xudo xolasa bitta moykadan keyin yana bitta ko'rsatib beraman. Bilasizlar, tez moykada isqo'tma apparatimiz ham bor, balon qoraytiradigan ham bor. Hozir voskimiz effektini ko'rishlar mumkin. Xudo xolasa bitta lattani sudrash orqali bemalol kuzovini artib olsak bo'ladi. Xo'sh, vaqtda yutish maqsadida birinchi isqo'tma urib qo'yamiz. Kuzov qismini artib bo'lgunimizgacha Xudo xolasa ichiga singib, akkuratniy bo'lib qirlari o'tirib qoladi. Odatda oddiy avtomobil o'sha o'zimizning Cobalt, Gentra kabi mashinalarga 15 ming so'm bilan normal holatda isqo'tma qo'ysa bo'ladi. Biz 50% bonusini hisobiga 10 ming so'm tiqib, 15 ming so'mga ega bo'lib, bemalol mashinangizni isqo'tma qilib ketsangiz bo'ladi. Menda ozgina saloni katta bo'lganini hisobiga 15 ming so'm solaman. Xudo xolasa bonusi bilan 22,5 ming bo'lishi kerak. Bitta tuman urib ko'ramiz, effektini bitta ko'ramiz. Aslida bizda klik orqali to'lov mavjud. Klik orqali 15 ming so'm to'ladim va menga bonusi bilan 22,500 so'm tashlab berishdi. Hammani dida har xil, bu yerda 6 xil xidimiz bor. Menga lakost yoqqanligicha lakostni bosib qo'yaman. Xudo xolasa tumanimiz chiqishni boshladi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham akkuratniy bo'lib turibdi. Agar sizda vaqt bemalol bo'ladigan bo'lsa, mashinani zavod qilishingiz shart bo'lmaydi, sababi tutunni o'zi salonning ichiga, o'sha ich-ichigacha singib ketadi. Agar vaqtingiz bemalol bo'lsa, agar sizda vaqt kam bo'lsa, tutun tezroq yo'qotish maqsadida zavod qilib qo'yishni tavsiya qilamiz. Zavod qilib pechkasini yoqib qo'yishni tavsiya qilamiz. Bosamiz va ushbu pulzator yordamida mana qurgandagi holati, balonimiz ko'rinishi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Xudomoy jamoat.